Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan Tico'yimiz 2001-yilda ishlab chiqarilgan eng qizig'i do'stlar dehqonchilik mashina. Variantni ham kelishib olamiz. Nechta pul beramiz oldindan? Bir 500 ming atrofida bo'lsa. Bo'ladi. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. İşlab chiqarilgan Tico'yimiz eng qiziq joyi variantga chiqadi do'stlar. 600 dollar puli borga 4 oy, 5 oyga opsiya summasi necha pul bo'ladi shunda? 2200 ga beriladi. 2200 ga berilar ekan, telefon qilib bog'lanasizlar 600 dollar puli borga. Bundan oldingi variantga chiqadigan mashina ikkalasi bitta bo'ladi. Ha, bitta. I Damazan bor, aytib beraman. Damazan. I variantga chiqadimi? Necha pul? 500 bersak 6 oyga chiqadimi? Qolgan kelishilgan holatda. Chiqadimi do'stlar? 500 dollar puli borga mana do'stlar 6 oygacha kelishilgan holatda telefon qila olasizlar. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Bu qismga xudo xolasa Tico'lardan bomba video bo'ldi. 500 dollar puli borga 6 oygacha chiqadi xudo xolasa. 500 dollar, 600 dollar puli borga 6 oygacha chiqadi. 5 oy, 6 oygacha. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar, nomerlarni yozib qo'yamiz xudo xolasa. Mustang Uz kanalidan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna postlaringizni so'rayman. 3 sentyabr Andijon mashina bozori. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sağ bo'linglar. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Andijon mashina bozoridan Tico'yimiz 2001-yilda ishlab chiqarilgan eng qizig'i do'stlar dehqonchilik mashina. Oxirangda hozir sizlarga ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Xo'p, balonlari o'rta holatda. Yuradi hali, mana orqadan ko'rinishlari. Aka, kraskalari qanaqa edi buni? Kraskalari bor. Strashni emasmi? Old orqalari butun, ha? Karobka 5 talik, ha? Eshik holati, linolim, chexol, bar. Xo'p. 560 ming yurgan magnitofonlar bor. Mana ichlari. Salon qismi. Xo'p, ko'rib turibsizlar. Chatlari joyida, bu xonasi. Stolgalari ashibga bo'lgan. Katalog qismi. Mashina dehqonchilik. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Motori qanaqa, aka, yaxshimi? Qilingan. Motor 1 oy bo'ldi qilinganiga. Akkumulyator yangi, yaxshimi? Bo'ldi. Xo'p, motor holatini ko'rdinglar, rasvot yo'q. Karobka hadavoylari ham yo'q, zo'r. Zo'r xudo xolasa bo'ldi. Oladi, minadi xudo xolasa, mana orqa salon qismlarini ko'ringlar. Mashina dehqonchilik. Bagajlarni ko'rsatib qo'yay. Balon holati. Mana taylari. Zapaskalari bor aka. Xo'p. Mana. Narxi necha pul aka? 2000 dan chiqib beramiz aka. 2000 kami bor. Kelishtirib berasiz do'g'ri. Variantga chiqmaydimi? Variantga ham kelishib olamiz. Necha pul beramiz oldindan? Bir 500 ming atrofida bo'lsak. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Misol 500 ga ham chiqishi mumkin. Kelishilgan holatda qilib bera olasiz. 6 oy, 1 yil. 6 oyga. 6 oygacha mana 500 dollar puli borga do'stlar, iyog'i mana 1000 gacha bo'lsa 6 oygacha chiqar ekan kelishib, kelishilgan holatda telefon qilib bog'lana olasizlar. Dokumentlari behijolat aka. Bo'ldi, dokument bo'ladi. Bo'ldi. Buni naqd bermaganingiz bo'lgandir bugun. 1750 dollarga bermadim naqd. 1750 ga bermadingiz, naqd qo'shilsa ketadi. Telefon raqamingiz 97-lik 988 81-00 raqamlarini bozoringizni bersin aka, telefon qilishadi. Xo'p, sog' bo'ling. Telefon qilib bog'lanasizlar do'stlar. Yaxshi, xudo xolasa dehqonchilik. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, 96-yilda ishlab chiqarilgan koreyskiy variantidan bir ko'ringlar. Hozir sizlarga chiroyli qilib
narxlari va ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Balon holati mana ko'rib turibsizlar. O'rta holatda. Mashinaning holati yaxshi, lekin xudo xolasa kraskasi qanaqa ekan, tog'a? Kraskasi 20% yo'q, 10% 20% bor. Mashinaning old arqalari butunmi axir? Ramalari butun-a? Kaltagi yo'q. Yo'q. Old arqasi butun. Karobka nechtali bunda? 5ta. 5tali karobka, magnitofon 651 ming yurgan. Polik tashalgan, eshik holati mana ko'rib turibsizlar. Mana. Kapotni yopamikan? Xo'p, do'stlar, mana. Arqa salon qismi. Choklari joyida turibdi, xudo xolasa. Koreyski. Koreyski variantidan so'ragan bo'lsam sizlarga motorlari mana. Xo'p, choklari akkumulyator holati. Germetikasi o'zida turibdi. Sumetri zavodski holatda. Motorlari ham mana kraskalar sotib yaxshi qilyapti. Holati yaxshi do'stlar. Sizlardanmidi bu? Bu tog'adan. Tog'a, motorlar yaxshidir, ha? Ha, zo'r. Salonni ko'rsatdi arqa. Balonlari. Balonlari ham yaxshi. Sog' bo'ling, aka. Tog'a, bu qalqotchi. Do'stlar, mana. General ne verirler ha tog'a? Ama yok verirler. Ama yok. Ama yok. Variant kaçı? Yok, variant kemez. Fakat nakka. Ha. Boldu. Arka xolatı bana. Zapaske turuptu. Bana kozonları. 3000 kemi var mı tog'a? Kemi var. Bir bermegen ile bugün dur. Nakka. Yok, neyinde çıktı bu bozor? Birinci bozor. İkini atrafı da kılışadı mı? Yo, tepasida. Teparog'ida. Xo'p, telefon qilib bog'lana olasizlar. Faqat naqqa telefon raqamimiz. Ko'z ko'ring, ko'zim. Xo'p, mashinami tog'a? Xo'p, 93lik 677 3900 raqamlariga telefon qila olasizlar. Mashina xudo xolasa Andijondagi. Kelishtirib berishadi, 3000 kami bor. Ikkini tepasida telefon qilishaversin. Bozoringiz bersin tog'am, telefon qilishadi. Xo'p, aziz obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikoyimiz, ko'rib turibsizlar. 50% kraska deyishdi, oldi arqalar butun ekan. Balonlari yaxshi holatda, do'stlar. Ramalari butun. Motor hadavoylari tog'a? Zo'ra? Bo'ldi. Motor holatiga keladigan bo'lsak, motor holati yaxshi deyishdi, germetikasi turibdi mana do'stlar. 99-yil mashina. Ha. Xo'p, akkumulyator holati ham o'rta. Radiator litrlari mana. O'ziniki xudo xolasa. Kaltagi yo'q. Oldi tiniq ekan, yaxshi holatda. Karobka nechtali bunda? 5tali Lux. Eshik holati ko'rib turibsizlar. Polik chig'ol qilingan. Mana do'stlar. Xo'p. 575 ming yurgan magnitofon bor, 5tali karobka. Hop. Balonlarni ko'rsatdik. Salon qismi mana arqa holati. Bagajini bir ko'rsatay tog'a.
chiroyli qilib bir ko'rsataylik. Ha, ochsiz bir ko'rsatib beraman. Xo'p, do'stlar, mana chokilari. Xudo xolasa. Mana. Mana. Zapasga turibdi do'stlar. Qozon holati mana. 99. Stokalari ham yaxshi ekan tog'a, yorilgan joyi ko'rinmadi o'mi? Yaxshi. Svarka joyi ko'rinmadi. Bunisi narxi nech pul? 2,5 dan shu. 2,5 kami bor. Kelishtirib berasiz xudo xolasa. Ey, bermaganingiz naqqa bo'ldimi shtirga? 2000 ga bermadingiz, qo'shilib qolsa ketadi xudo xolasa. Bo'lib berishga variantga? Yo'q, faqat naqqa. Generalni beriladi. Hamma yo'q beriladi. Telefon raqamingiz? 91 lik. 91 lik. 479. 479. 1966. 1966. Raqamlarga telefon qila olasizlar do'stlar. Mana holatini bir ko'rsatdim sizlarga. Yaxshi xudo xolasa. Kelishtirib berishan. Tirichilikda tog'a bu sizga. Bo'ldi, tirichilikda ekan mashina. Bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, mana navbatdagi 94-yilda ishlab chiqarilgan koreyski variant oq rangda. Xo'p, aka, buni kraskalari qanaqa? Kraskalari 50% bor. 50% bor, ha? Dehqonchilikdanmi mashina? Dehqonchilik. Balonlari yangi desa ham bo'laradi. Mana holati. Xo'p, kaltagi yo'qmi? Old arqalari butun, xudo xolasa. Xo'p. Motor holati yaxshimi motor? Motori yaxshi. Mana. Betlari mana germet kelib turibdi, xudo xolasa uzunlik. Radno. Xo'p, balonlarni ko'rsatdik. Korobkani eshitalik. 5 tali korobka, eshik holati. Lilolim polik, ha? Mana to'shaklar sop bo'yishdi, chiroyli qilib. Salon qismi 228 000 yurgan. Magnitofon, korobka 5 talik. Yurgan o'ziniki aka, xolol xudo. Yo, ishlamay qo'yamiz. Bilmayman uni. Bir yildan beri minasizmi buni? 2 yildan beri minishadi. Stok matlari ham yaxshi, xudo xolasa. Mana ko'rsatib boraylik. Dehqonchilik. Dehqonlardan chiqaring degan obunachilarga mana telefon qila olasizlar. Akamiz xudo xolasa kelishtirib yo'lida qilib tushib berishadi. Hop, zapasga turibdi choklari, mana arqa holati. Qozonlari mana. Stokalari. Nech pul endi buni aka, narxi? 2,5 kami bor, kelishtirib berasiz xudo xolasa. Koreyski varianti do'stlar. I bermaganingiz naqqa bo'lgandir. 2 na atrofida bo'ldi. 2 na atrofida qilish og'risin. 2 da desa balat. Balatroqmi? Bo'lib berishga variantga? Faqat naqqa. Generalni beriladi. Telefon raqamingiz? 94 lik. 387. 3470 raqamlariga telefon qila olasizlar. Andijonniki mashina xudo xolasa kelishtirib berishadi. Qayerdiki Andijon? Paxtavotniki. Gap yo'q. Sog' bo'linglar aka, bozoringlar bersin. Aziz obunachilar, mana 99-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, navbatdagi tikuvimiz. Mashinani yurish turishi, holati yaxshi holatda. Kraskalari toza deyishyapti, endi edabiyda petnosi bo'lishi mumkin. Balonlari yangi do'stlar. Mana balonlarni bir ko'rsataylik. Yangi holatda, xudo xolasa. Motorlari, hadavoylari yaxshi deyishdi. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Motorlarni ko'rsatgan sizlarga. Motor holati mana belkasi 1999-yilda ishlab chiqarilgan, germetkasi turibdi. Mana. Mana do'stlar, akkumulyator yangi. Xo'p, radiatorlari ham yangi. Xo'p, motori yaxshi, rasxoti yo'q deyishdi, xudo xolasa. Holati yaxshi.
Salon kısmına geliyor musun? Karobka 5 talik mi? Karobka 5 talik. İşi halatı, polik, çihol kılıngan. Hop, rol halatı bana. 434 min yürgen, magnetofonlar var. 5 talik karobka. İçleri. Stokyaları joyda. Xudo xolasa svarka yorilgan joy ko'rinmadi. Yaxshi xudo xolasa mana. Armalarni ham ko'rsatib bergan. Arqa salon qismini bir ko'rsatadigan bo'lsak, mana. Sekinroq ko'rsatingan bu narsalarga. Sekinroq ko'rsatamiz. Balonlar yangi, xudo xolasa. Hop, arqa salon qismi, arqa tomoniga keladigan bo'lsak, mana arqadan ko'rinishlari. Hop. Xudo xolasa. Telefon qilsalaring kelishtirib berishadi. Hoppa. Zapaska bor do'stlar. Choklari, qozonlari, mana holati. Ko'rib turibsizlar mana. Mana aytlarini ham ko'rsatib beraman. Narxi nech pul endi buni? 2600. 2600. Kami bor, kelishtirib berasizlar. 600 ni ko'rdim. Bermaganinglar bo'ldi maka. Naqqa 22 ga berildi. 22 ga naqqa berilmadi, qo'shimcha ketadi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, yo'q. Faqat naqqa. General beriladi. Telefon raqamimiz bunga 90 lik 268 1550. Mashinani yurishtirishi xudo xolasa yaxshi. Chokilarini ham ko'rdinglar, ya'ni ko'rib, qator minib muzdagina yaxshi. Kelishilgan holatda atorasiz xudo xolasa mashinaning holati yaxshi. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi aka. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, Andijondan xudo xolasa 97-yilda ishlab chiqarilgan Tigo'yimiz. Eng qiziq joyi variantga chiqadi do'stlar. 600 dollar puli borga 4 oy, 5 oyga opsiya summasi nechta bo'ladi shunda? 2200 ga beradi. 2200 ga berilar ekan, telefon qilib olasizlar 600 dollar puli borga. Mana do'stlar, mashinaning holati ideal xudo xolasa, motor xadavoylari joyida, 4 ta yangi balon. Osilarga chiroyli qilib ma'lumotlarini, holatini tanishtiraman. Kraska nech foiz betida? Asbijit bo'lgan bir qator. Ha, bir qator asbijit bo'lgan. Kosmetikaga 97-yilda ishlab chiqarilgan, detallari o'ziniki, holati mana akkumulyator yangi, motorda rasxodlari yo'q. Svarkalari yo'q. Xudo xolasa yaxshi. Propan qo'yib beriladi. Propan gaz balonlari bilan deb aytdi. Bo'ldi, propan gaz balonlari bilan ekan do'stlar. Gap yo'q. Dokumentlari bordir aka. Xo'p. Eshik holati ko'rib turibsizlar, polik sidina holatlari mana. Xo'p, 262 ming yurgan magnetofon bor. Hozir videoda oxirida yana bitta narsani aytib o'tib ketamiz. Damas bor ekan, 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 2010-yilda oq svetda Damasimiz. Bo'ldi, uni ham aytib o'tib ketaman. 2.5 puli borga bank qilib beraman. 2.5 ming puli borga bank qilib beriladi. Xo'p, mana ancha-muncha shunga qilingan mablag'lari. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Xo'p, 600 dollar puli borga 4 oy, 5 oyga chiqadi, 2200 opsiya summasi. Oldindan 600 dollar berasizlar. Telefon raqamimiz bunga 99lik 006 05 33 raqamlarga telefon qila olasizlar. I yana bitta Damas bor ekan, 2010-yilda ishlab chiqarilgan o'rdak. Ha, o'rdak. O'rdak oq svetda, holati yaxshi. Ha, holati zo'r. Telefon poli, motor, xadavoy, balon hamma yangi qilingan. Yangi qilingan aka. 2.5 ming puli borga qo'yanni bank qilib beriladimi? Bo'ldi, variantga chiqmaydi? Yo'q. Bo'ldi, bank qilib beriladi. Unga ham telefon qila olasizlar. Kelishtirib, xudo xolasa, ana shu raqamlarga yozib qo'yamiz chiroyli qilib. Bozoringlar bersin, telefon qilishadi.
Xo'p, aziz obunachilar, mana navbatdagi maloshli rangda ko'rib turibsizlar tikoyimiz. Hozirlarga chiroyli qilib ma'lumotni beraman. Balonlari yangi, kraskalari qanaqa? Yengil asbest. Yengil asbest bo'lgan. O oldi orqalari butun xudo xolasa. Motor xadavoylari? Motor xadavoylari zo'r deyshti. Xo'p, balonlar yangi. Xudo xolasa. Xo'p, akkumulyator holati mana. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Motorda rasxodlar yo'q deyshti. Karobka nechtali bunda? 5 tali karobka. Xo'p, yurgani. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani. Yurgani alami. Ha. 260 ming turibdi hamma. Ha. Hammadan shu 95 ekan, 99. Hoppa. Mana orqalari ham pecha. Bu chi bu variantga chiqmaydimi? Naqqami? Faqat naqqa. Naqqa nech pul aka? 1800 dan o'tamiz. 1800 kami bor, kelishtirib berasiz xudo xolasa. Dokumentlari nomiga o'tkazib oladimi? Oldi sotdi, generalni ham bo'lar. Bo'ladi xudo xolasa. Telefon raqami 99 99lik 006 006 05 05 33 33 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bundan oldingi variantga chiqadigan mashina ikkalasi bitta xudo xolasa. I Damazan bor, aytib beraman. Bo'ldi. Xo'p, aziz obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, oq rangda tikoyimiz, xudo xolasa balonlari yangi. Kraska qanaqa bunda? Kraskasi bor. Oldi orqalari butuni, motor xadavoylari yaxshi. Ha, ko'rsatib bemalol tekshirib olinaveradi. Bo'ldi aka. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, 98 mi? 99. 98 suribdimi berkada? Berkada. 98 ekan. O'zim bilmayman aka. Ha, barterga chiqib qoldi sizga, ha aka. Bo'ldi. Radiator, akkumulyator holati. Motorda rasxodi yo'qdir, ha aka. Tekshirib olaveradi dedingiz o'zingiz. Minib ko'rib tekshirib olinaveradi behijolat. Karobka nechtali ekan bunda? 5 tali karobka. Magnitofon bor. 130 ming ko'rsatyapti spidometr. Lilon polichikol bar bor. Balonlari arqa ochiladimi aka? Ha, bo'pti. Narxi nech pul buni? 1800 dan o'tib yuradi. 1800 kami bor. Kelishtirib berasiz xudo xolasa. Bermaganingiz bo'lmadimi? Bermagan naqdi. Birinchi bozor. Variantga chiqadimi? Ko'rsamiz uni. Nech pul 500 bersak 6 oyga chiqadimi? Qolgan kelishilgan holatda. Chiqadimi xudo xolasa? $500 puli borga mana do'stlar 6 oygacha kelishilgan holatda telefon qila olasizlar. Berishadi. Telefon raqamingiz 90lik 532 532 0440 raqamlariga telefon qila olasizlar. Holati yaxshi xudo xolasa, 4 ta yangi balon ustiga tekshirib, ko'rsatishib olinaveradi behijolat deyshar. O'zingiz bersangiz.